ota onaga vafotlaridan keyin yaxshilik qilish ota onaning farzanddagi haqlari ulug' bo'lganidan u ularning vafotlaridan keyin ham davom etadi bu haqlarni bizlargacha sobit yetib kelishiga ota onalaridan ajrab qolgan sahoboi ikromlarning savollari sabab bo'lgan ota onaning farzanddagi haqlari to'g'risida yuqorida o'rganib o'tilgan diniy ta'limotlar har bir vijdoni bor farzandga qattiq ta'sir qilishi muqarrar xususan farzand katta bo'lib bilimi va tajribasi yetarli savrga yetgandan so'ng ota onaga yaxshilik qilishga klişə astoydil kirishadi ammo bu haqiqat yuzaga chiqib farzand ixlos bilan ota onasiga yaxshilik qilishni o'rniga qo'yib o'zidan xursand bo'lib turganda ota ona vafot qilib qoladi so'ngra farzandning afsus nadomatlari boshlanadi Şunday halatga tushgan ba'zi sahobiyalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ota-onaga vafotlaridan keyin ham yaxshilik qilish mumkinmi yoki yo'qmi ekani to'g'risida savollar berganlar. Ana -an Abi be Usaydin qol: "Kunna 'inda an-nabiy sallallohu alayhi va sallam fa qala Ya Rasululloh, hal baqiya min birri abawayya shay'un ba'da mawtihima abarruhuma?" Qala: "Na'am." خصال أربع الدعاء لهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما وإكرام صديقهما وصلة الرحم التي لا رحم لك إلا من قبلهما رواه البخاري في الأدب أبو أسيد رواية قلنا ده نبي صلى الله عليه وسلم من حضور لرد بر برأدم يا الله رسوله من أتى أتانم جاء ular dunyodan o'tganlaridan keyin qiladigan yaxshilik qoldimi deb so'radi u zot ha to'rt hislat qoldi ularga duo qilish ular uchun mag'firat so'rash ularning ahdiga vafo qilish ularning do'stlarini va senga ularsiz silayi rahm bo'lmaydigan kishilarni ikrom qilish dedilar buxoriy adabda rivoyat qilgan aslida vafot etgan odamning bu dunyoda qilgan amallari asosida oxiratdagi maqomi belgilanadi uning zarracha yaxshiligi yoki ya yomonligi bo'lsa ham hisobga olinadi ammo alloh taolo ummati muhammad alayhissalomga rahm ko'rsatib ularga o'limlaridan keyin ham ortlaridan savob yetishiga va ularning oxiratdagi maqomu darajalarini ortib borishiga yo'l ochib qo'ygan farzand ota onasi tirikligida ularning xizmatini qilib roziligini olib yaxshiliklar qilib o'tishga targ'ib qilinadi lekin ota ona vafot etganidan keyin ham ushbu hadisda kelgan ta'limotga binoan ularga to'rt xil yaxshilik qilsa bo'lar ekan birinchi duo qilish ota onalarning haqqiga alloh taolodan yaxshiliklar jannat xayr barakalar so'rab duo qilish farzandning ota onasiga ularning vafotlaridan keyin qiladigan yaxshiliklaridandir bu duolar ota onaga borib ularning yaxshi amallariga qo'shilib turadi xuddi ularga tiriklik chog'larida yaxshilik qilgandek bo'ladi said ibni musayyabdan rivoyat qilinadi albatta kishi o'zidan keyin bolasining qilgan duosi ila ko'tariladi dedi va mana bunday deb ikki qo'lini ko'tardi saidibni musayyab bir odam o'lib ketganidan keyin orqasidan farzandining qilgan duosi tufayli martabasi mana bunday bo'lib ko'tariladi deb ikki qo'llarini ko'tarib ko'rsatgan ekanlar ya'ni bu rivoyat vafotlaridan keyin ham ota onaga farzandlarning qiladigan yaxshiligi ularning haqlariga duo qilish bilan bo'lishiga misoldir farzand ota onasiga ularning vafotlaridan keyin ham yaxshilik qilay degan umidda bo'lsa ularning haqqiga duo qilib mag'firat so'rasa ana o'sha ishi yaxshilik bo'lar ekan farzandlarning duosi tufayli ota onalarning oxiratdagi maqomlari yuqori bo'lar ekan ikkinchi istig'for aytish alloh taolodan ota onasining gunohini kechishini so'rab istig'for aytish farzand o'tib ketgan ota onasiga alloh taolodan mag'firat so'rab tursa ularga vafotlaridan keyin ham yaxshilik qilib turgan bo'ladi an abi shayin roziallohuanh abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi mayit o'lganidan keyin uning darajasi ko'tariladi bas u ey robbim bu nima deydi bolang senga istig'for aytdi deyiladi buxoriy adabda rivoyat qilgan albatta insonning o'zi vafotidan so'ng amal qilish imkonidan mahrum bo'ladi u hech narsa qila olmaydigan kutib turishdan boshqa narsaga yaramaydigan holga tushadi ammo o'lganidan keyin bir kishini darajasi ko'tariladi bundan o'sha bandaning o'zi ham hayron qanday qilib o'limidan keyin uning darajasi ko'tarilishi mumkin bu ajablanish uni alloh taologa savol berishga undaydi u ey robbim bu nima deydi uning ajablanish ila bergan savolining javobiga bolang senga istig'for aytdi deyiladi abu xurayra roziyallohu anhuning bu gaplaridan bolaning istig'fori mag'firat so'rashi tufayli uning vafot etib ketgan ota onasining oxiratdagi darajasi ko'tarilishi bilib olinadi shuning uchun ota onasining o'limidan keyin ularga yaxshilik qilmoqchi ularning ortidan savob yetkazmoqchi va oxiratdagi maqomini yaxshilanishi darajasining ko'tarilishini istagan farzand ularga mag'firat so'rab duoda bo'lishi lozim o'tib ketgan ota onasiga mag'firat so'raydiganlarning eng yaxshisi namozxonlardir namozxon har bir namozining oxirida duo qabul bo'ladigan bir maqomda salom berishdan oldingi duosida ota onasiga mag'firat so'raydi uchinchi ota onaning ahdiga vafo qilish ota ona kim bilandir ahd tuzgan bo'lsa bergan va'dasi majburiyatlari bo'lsa shularning hammasini o'rniga qo'yib vasiyatlarini bajarish ham ota onaning orqasidan qilinadigan yaxshiliklar qatoriga kiradi xuddi ularga tiriklik chog'larida yaxshilik qilgandek qandek ota onaning ahdiga vafo qilishning bir turi ularning nazrini ado qilishdir ota onaning ahdiga vafo qilishning bir turi ularning vasiyatlarini bajarishdir ota onaning do'stlari yaqin kishilari va qarindoshlarini ikrom qilish shu yo'l bilan farzand ota onasiga ular o'tib ketganlaridan keyin ham yaxshilik qilishi orqalaridan savob yetkazib turishi mumkin bu bilan xuddi ularga tiriklik chog'larida yaxshilik qilganday bo'ladi ota onaning do'st va dugonalariga ularning vafotlaridan keyin yaxshilik qilinsa ota onaning ruhi shod bo'ladi bolasi ularga o'limlaridan keyin yaxshilik qilgan bo'ladi an abi bakr ibn hazm an min nabiy sallallohu alayhi va rasulullohi sollallohu alayhi qola innal hudda fil vasallamuddara abu bakr ibn hazmdan u kishi nabiy sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan biridan rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam do'stlik meros qoldiriladi dedilar buxoriy adabda rivoyat qilgan ota ona kim bilan do'st bo'lsa do'stlik aloqalarini saqlasa ular o'tgandan keyin ana shu do'stlik aloqasi farzandlarga meros bo'lib qoladi farzandlar mazkur merosni davom ettirishlari kerak bo'ladi بوشنا صحابيه كراملر قيل عن ابن عمر ان رجلا من الاعراب لقيه بطريق مكه فسلم عليه ابن عمر وحمله على حمار كان يركبه واعطاه عمامه كانت على راسه فقال ابن دينار اصلحك الله انهم الاعراب وهم يرضون باليسير فقال عبد الله إن أبا هذا كان ودا لعمر بن لعمر بن الخطاب وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه رواه مسلم وأبو داود والترمذي ابن عمر رضي الله عنه دان رواية خَرِنَادَةَ بر مكان يولده أكسجه أشرب قلده. ibni umar unga salom berdi va uni o'z eshagiga mindirdi keyin unga boshidagi sallasini berdi shunda ibni dinor unga alloh sening ishingni o'nglasin bular arobiy oz narsaga ham rozi bo'laveradilar dedi buning otasi umar ibn hattobning og'aynisi edi men rasululloh sollallohu alayhi vasallamning albatta yaxshiliklarning yaxshiligi bola otasining og'aynisiga sila qilishidir deganlarini eshitgan edim dedi muslim abu dovud va termiziy rivoyat qilganlar bizlar ham bu narsaga amal qilishimiz lozim ota onalarimizning do'stlari dugonalariga yaxshilik qilsak ularni ziyorat qilib holidan xabar olsak og'irini yengil qilsak duosini olsak

Sabit sobitul bunanidan rivoyat qilinadi bizga umar ibn Hattobning kim otasiga uning qabrida silayi rahim qilishni istasa otasining aka ukalariga silayi rahim qilsan degani yetib kelgan husayn marvaziy rivoyat qilgan qarang ota onaning haqqi farzandlarda ular dunyodan o'tib ketganlaridan keyin ham qolar ekan farzand qabrida yotgan otasiga ham yaxshilik qilishi mumkin ekan buning uchun u otasining aka ukalariga yaxshilik qilishi yetarli ekan farzandning ota onaga ularning vafotlaridan keyin yaxshilik bo'ladigan ortlaridan savob yetkazadigan va ruhlarini shod qiladigan ishlaridan yana biri ularga atab sadaqa qilishdir ana anna rasulullohi sollallohu alayhi vasallam صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له رواه البخاري في الأدب أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية خلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ددلر أگر بند وفات إتسة أون أمل ده. لكن صدقة جارية منفعة أندغان إدم وأنجد دعا الأدغان صالح فرزنتن كسر ميدة dedilar buxoriy adabda rivoyat qilgan ya'ni sadaqai joriya oqib turuvchi sadaqa alloh roziligi uchun qurilgan ko'pchilikka xizmat qiluvchi masjid madrasa ko'prik yo'l kabi narsalar jamiyat manfaati uchun yozib qoldirilgan ilmiy asarlar va o'zidan keyin xayri duoda bo'luvchi solih farzand qoldirgan bo'lsa ana shular vositasidagi savob insonning vafotidan keyin ham عن ابن عباس رضي الله عنه قال: توفيت ام سعد بن عباده وهو غائب عنها فقال يا رسول الله ان امي توفيت وانا غائب عنها افينفعها شيء ان تصدقت به عنها قال نعم قال فاني اشهدك ان حائط المخراف صدقه عنها رواه البخاري والترمذي ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi sadibn ubodaning onasi u g'oyibligida vafot etdi bas u ey allohning rasuli onam mening g'oyibligimda vafot etdi agar uning nomidan biror narsa sadaqa qilsam unga manfaati bo'ladimi dedi ha dedilar u zot sizni guvoh qilib aytamanki mevali bog'im unga sadaqa bo'lsin dedilar buxoriy termiziy nasaiy rivoyat qilgan said ibn ubado roziyallohu anhu o'zlarining mevali bog'larini onalariga sadaqa sifatida vaqf qilib qo'ydilar o'sha bog'ning mevasi yoki undan tushgan foyda muhtoj kishilarga beriladigan savob esa sad ibn ubada roziyallohu anhuning onalariga borib turadigan bo'ldi musulmonlar shunga o'xshash ishlari ila dunyoda shuhrat topganlar keyinchalik o'tganlarga atab tiriklarga foyda berib turadigan vaqflar qilish keng tarzda yo'lga qo'yilgan bora borahvonlargagan vaqflar ham tarqalgan o'sha vaqflardan tirik jon borki foyda olsa savobi o'lganlardan kimga atalsa o'shanga borib turgan bugungi kun musulmonlari ham bu ishni qilishda davom etmoqdalar bizda ham qarindosh urug' tanish bilish mahalla mahallako'y yana yordamga muhtoj taraflarda taraflarga foyda beradigan turar joyni yaxshilash kiyim boshni but qilish ba'zi to'lovlarni to'lashda yordam kabi sadaqai joriya bo'ladigan ishlarni qiladiganlar ko'payib bormoqdalar bu ishni yana ham rivojlantirib borishimiz lozim an <laughs> ibn anhu annahu qol ya rasululloh inna matad fa sadaqati afzal qala al ma'u قال فحفر بئرا وقال هذه لأم سعد رواه أبو داود وأحمد والنسائي وزاد فتلك سقاية سعد بالمدينة سعد بن عبادة رضي الله عنه دن رواية قلنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال اي الله رسول سعد أناس قيس صدق أفضل دده سو u bir quduqqazidi va mana shu sa'dning onasi uchun dedi abu dovud ahmad va nasaiy rivoyat qilganlar nasaiy o'sha sa'dni madinadagi suvxonasidir jumlasini ziyoda qilgan demak ko'pchilik musulmonlarga doimiy ravishda manfaat berib turadigan xayrli ishlar eng yaxshi sadaqa hisoblanar ekan afsuski ba'zi yurtlarda sadaqa deganda faqat qozon osib taom pishirish tushuniladigan bo'lib qolingan bu ochlikdan qilinayotgan kishilar bir joyda bir marta bo'lsa ham qornini to'ydira olmay yurganlar uchun yaxshi sadaqa bo'ladi ammo sharoitga qaralsa oddiy nochor yordamga muhtoj musulmonlarga ko'proq manfaat beradigan amal qilinsa sadaqanig savobi ko'p bo'ladi buni hal qilishning eng yaxshi yo'li said ibn ubadar roziyallohu anhuning tutgan yo'llaridir ahli sunna va jamoa ulamolari jumhoa mayit o'zidan boshqani amalidan manfaat oladi deganlar ular quyidagilarni aytadilar kim inson faqat o'zining amalidangina manfaat oladi desa ijmoni buzgan bo'ladi bu gap bir necha vajfdan botildir birinchi inson o'zidan boshqani duosidan manfaat oladi duo ham boshqaning amalidir ikkinchi payg'ambar alayhissalom mahshar ahliga ahli jannatga jannatga kirishlariga gunohi kabira ahliga do'zaxdan chiqib jannatga kirishlariga shafoat beradilar uchinchi farishtalar yer ahliga duo qiladilar va istig'for aytadilar to'rtinchi mo'minlarning bolalari ota onalarining amallari ila jannatga kiradilar beshinchi ikki yetim bola otasining amalidan manfaat olgan qur'onda otalari solih bo'lgan edi deyilgan oltinchi mayitning sadaqa va qul ozod qilishdan manfaat olishi sunnat va ijmo bilan sobit bo'lgan yettinchi mayit qarzdor bo'lsa o'lganidan keyin uning qarzi berilsa qarzi uziladi bu valisining amalidir sakkizinchi nabiy alayhissalom najosiga namoz o'qiganlar bu masaladagi tortishuvda asosan taassuf ustun keladi zotan barcha tortishuvlarda ham shunday bo'ladi va natijada ikki tomon ham asl maqsaddan uzoqlashib ketadi aslida esa tushunsa bo'ladigan ish mayitning ortidan qilinadigan xayri ehson duo va boshqa ishlar shariatning asosini tashkil etmaydi aksincha bular bir qo'shimcha narsalar bo'lib asosini har bir odamning o'zi qilgan amali tashkil etadi shuning uchun o'lgandan keyin boshqaning amalidan manfaat tegar ekan degan o'y bilan bu dunyoda shariatga amal qilmay yuraverish mutlaqo noto'g'ridir hatto ba'zi joylarda yiliga bir marta xudoyi qilib qo'yishni din deb tushunadiganlar ham bor jumhur ulamolari mayitga o'zganing amali manfaat beradi degan hukmni xayolan topib aytgan emaslar balki oyat va hadislarga suyanib ularni hujjat qilib aytganlar shuning uchun bu narsani to'g'ri tushunish va unga to'g'ri amal qilish qilish kerak kerak this kid